Xohlasa, endi samosval katta mashinalar qimmat, 10 ming, 10 ming atrofida, lekin menga hamyonbop shu ishni qilaveradigan texnika kerak deganlarga 2002-yil, o'rtoqlar, xudo xohlasa, samosval uzunligi necha metr? 2650, yana tushib berilar ekan, o'rtoqlar. Ko'ringlar, olib buni dokument joyidami? Aybi yo'qmi? Yo'q. Olinglar, mana, xudo xohlasa, Labudan ham arzonga tushib ketibdi bu. Akalar, eski ustalardan topib oldim. 1-2 yil oldin ruslarda ham og'zini ochib qo'ygan. Shunaqangi chiroyli tayyorlagan ustalardan repertuar o'zi ko'zga tashlanib turibdi. Aka, qachon tayyor bo'ldi bu? Nechi? 2006-yil Ford Transit, mana ballonlar yangi. Qachon tayyor bo'ldi, aka, bu? Yaqinda tayyor bo'ldi. Yaqinda bo'ldi. O'rtoqlar, ishoninglar, shularni ham narxi ancha tushib ketibdi. 88-yil 3300 kelishamiz deyapti, o'rtoqlar. Endi Mersda endi kesib tayyorlangani, lekin Mercedes baribir Mercedes. Mana hop, 3307 92 yil ekan, o'rtoqlar. Mana tayyor. Eng qizig'i, bu plyus taraflari kuzovi balandroq ekan. Силоска ham zo'r aka, ancha ketaveradi. O'rtoqlar, срочный ga o'zinglarnikimi? O'zlarini mashinasi, furgoni. Qiziqqanlar bo'lsa, olinglar. Mana tayyor, xudo xohlasa, kelishtirib chumchasi qaramaymiz, a. 92 mi? 92-yil Mers nechi model ekan endi bu? 208 model. 310 D modeli yozib qo'yibdi. Qiziqqanlar bo'lsa, olaverasizlar, xudo xohlasa. Ha, tayyor. Aka, endi состояние si yaxshi ekan. Endi краска bo'lganda, bor bo'lgan. Ha. Rullar mexanikami, gidravlikami, aka? Mexanika. Mexanika. Ha, ichlari kenggina. Xo'p, bu yoqilg'i qanaqa buni? Metan. Temir bori bor. Qani, bismillah. Mana bu yerda bu kapronmi, nimami? Metan. Temir ballonmi? Ha, temir. Temir nechtalik bu? 100 ta? Yuztalikdan ikkita. Yuztalik. Shuni tagida bitta, yo orqadan. Ha, orqada ekan. Ichlari ham mana kenggina, xudo xohlasa. Jomaga oldi. Assalomu alaykum. Ballonlari yaxshi holatda ekan. Mana tagida bitta. Nechi motor, aka, bu? 601. 601 motor, расход yo'q, ha, xudo xohlasa. Nechi pul devordik, aka? 2000 2652 berib yuboramiz, aka. 2650, yana tushib berilar ekan, o'rtoqlar. Ko'ringlar, olib buni dokument joyidami? Aybi yo'qmi? Yo'q. Olinglar, mana, xudo xohlasa, Labudan ham arzonga tushib ketibdi bu. Mana, 2 tonna yukni olarmikin? 3 tonna olar. Haqiqiy немецкий mashina. Ha, 1 minut, aka. Ha. Nechi pul deyapsiz, aka? 2652 beramiz. Beramiz, ha. Endi o'rtoqlar, uyog'ini savdosini qilaverasizlar. Telefon raqam bering endi. O'tib beraveramiz. Telefon raqamingizni ayting. 93lik. 93lik 926 59 80. Ismingiz? Orifxo'ja. Orif Xo'ja aka deb murojaat qilinglar. Ha, olib olinglar. Ko'rishguncha. Akalar, eski ustalardan topib oldim. 1-2 yil oldin ruslarda ham og'zini ochib qo'ygan. Shunaqangi chiroyli tayyorlagan ustalardan repertuar o'zi ko'zga tashlanib turibdi. Aka, qachon tayyor bo'ldi bu? 20 kuncha bo'libdi, o'rtoqlar, ko'ringlar, bunga yuk yuklagingiz ham kelmaydi. Maqtash emas. Yili necha, aka? 87-yilgi ZIL 131 Ural motor, ha? Ural motor deyishyapti. Mana bu ballonlar yangi qo'yibdilar. Bu без камер, камер li? Без камер, турецкий диска dedingiz. Qani, bismillah. Salonlarni ko'ringlarchi. Xo'p, linoleumlar bo'lgan, сиденье чехол, музыкальный barlar bor, kolonka, magnitofon, как положено, обшивка lar bo'lgan, rullar endi yumshoq, ha, xudo xohlasa, gidravlika. Ko'ringlar, endi yangi salondan oldim deb minaverasizlar-da. Yili necha edi, aka? 87. 87-yilgi ZIL 31. Мост коробка motorlarda ovozi va behijolat. Мост коробка. Qarang, rama butunmi axir? Rama but. Rama butun. Bunaqa сварка si yo'q. Mana Mazdiki dedingiz, a, ko'taradigan. Aka, bir 15 tonnani oladi, xudo xohlasa. 15 tonna yuklab sinab ko'rish kerak. Bemalol ko'taraveradi. 3 ga 3 6 ta xolos, gaz balon, aka. Ha, 6 ta 50 ta. Torpedoda gazga urilgan. Yaxshi. Necha metr, aka, kuzov? 470 ga 2 yana 135. 470. Uzunligi 470. Oy, o, ha. Yeri 2 yeri. Akalar, силоска aytaverar ekan, ha. Ha, силоска behijolat. 470 ga 2,5, balandligi 130, ha? Yo, jicha yana qo'shib qo'ydingizmi? 135. 135. A, наращка bo'lgan a? Документ. Документ hammasi bor. Xo'p, o'rtoqlar, bu yoqqa qarasak, katta мост ishdi. Tormozlar KAMAZ sistema, o'sha havo мост aka. Ya, havo tormoz, мост deyman. Motorlarga ishlaydi. O'sha kapoti ochiqmi, ochiq emasmi aka? Bu yog'ini ham ko'rsatib qo'yaylik. Ha. Yaxshi. Qani bismillah. Oho. Mana Ural motor. Yangilik qilib qo'yishdi. Ha, bu ustalar qo'li dard ko'rmasin, xudo xohlasa. Aka, nechi pul berdik? Keling aka bu yoqqa, bir minutga keyin o'tiraverasiz. Eshik yo'q. Narxini bir aytib yuboring, bir sotilib ketsin, xudo xohlasa. Sumka eshigi? Ha, fonni shu. Fondi sumka ekan. Ha. O'yit bermaydi-ku. Nega demang endi, shuncha maqtaganim 17,5 deysizmi? Xudo xohlasa bir 15 atrof bitami, bitmaydimi usta? 15 16 atrof, 15 16 o'tdi. 15 bilan 16 o'rtasi bitiladi o'rtoqlar. Yetmay qolsa-chi, bir 10 ming, 10 ming pulim bor yoki mashinam bor. Mashinasi bo'lsa-chi? Barter qilaylik. Barter qilamiz. Xo'p, telefon raqami aka. 50 50lik 553 553 70 70 10. Ismingiz nima edi aka? Sobiddin. Isomiddin aka murojaat qilinglar. Aka, bozoringizni bersin. Rahmat. O'rtoqlar, xudo xolasa endi samosval katta mashinalar qimmat, 10 ming, 10 ming atrofida, lekin menga hamyonbop o'sha ishni qilaveradigan texnika kerak deganlarga 2002-yil o'rtoqlar, xudo xolasa samosval uzunligi necha metr aka? 80. 380, xudo xolasa qarang, bir 3 tonna yukni olib og'diraveradi. 3,5 tonna og'dir. Bu o'rtoqlar kesib tayyorlangan, o'zi nima bo'lgan, a? Avtobus bo'lgan. Passajir bo'lgan. Mana. Bu dokumentlar bo'lgan, aka. Endi o'rtoqlar, bu odatda бортовой lik uchun samosvalga dokumenti yo'q endi, bilasizlar. Endi бортовой deb tushuniladi bu mashinani. Qo'sh balon, tagidagi qanaqa rama aka? 52 ramaga tayyorlangan ekan. Nechtadan nechta gaz balon? 100 tada. 100 tadan ikkita, ha? Раздаткasi bor, ha aka. Раздатка. Qiynalmaydi xudo xolasa. 380 dedingiz, ha? Uch tarafga ochilar ekan, borti ham og'diradi. Endi o'rtoqlar, tinmaysizlar sezonida, xudo xolasa. Mana, раздаткasi bor ekan. Bemalol rosa haligi щебень lar toshayapti. Haligi menga ko'p emas, ozroq shag'al kerak, щебень kerak deganlarga ham zo'r kelib og'darib ketaverasizlar. Ixcham, tor ko'chalarga ham mana zillar sig'masa, mana uni ishingizni bitiraveradi. Mana дополнительный radiatorlari bor. Balonlari yangi qo'yibsiz, orqani? Orqa yangi qo'yilibdi o'rtoqlar. Mana ressorlar o'zini ressorimi? O'sha 52 nikida. Мост chi? Мост o'ziniki. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Simsiz? Ah. Ko'ringlar. Xo'p, 6000 deyaptilar o'rtoqlar, aka, baland kelishtirmasangiz bo'lmaydi deyapman. Endi ko'rib turibsiz, samosval, xudo xolasa maza qilib minadi. Motori qanaqa aytganchilik buni? 24. Ha, 24 motor. Aka, bir kelishtirib bering, aloqa chiqishsa 24 motor ekan. Xudo xolasa, ha aka. Mana. Endi запчасть dan qiynalmaysizlar, запчасть qilyapsiz bular. Telefon raqam bering endi. 99lik 99lik 518 518 82 82 01. 01. Ismingiz? Ravshanboy. Ravshanjon aka, bozoringizni bersin. Lekin dokument joyida albatta generalni beriladi, xudo xolasa. Bo'ldi. 3 tonna, 3,5 tonna olaveradi deyapsiz. Og'diradi. Og'diradi. 4 tonna sut. Silindr traktor pritsepnikimi aka? Traktor. Aha. Bozoringlar bersin. Endi kapotni ochmadik aka, joyida. Joyida. Yaxshi. O'rtoqlar, mana bu Ford ko'rsataman, lekin shu bahonada akamiz shu motorni, shularni motorni haqiqiy ustalari ekan. Nima ish qilasiz aka? Tushuntirib bering. Mashinaga qanaqa motor qo'yish kerak bo'lsa, qo'yib yurg'izib beramiz. Haligi murakkab uni yuk mashinalarki bo'ladi-ku, misol Fordniki yoki yili yangi nimalarda hammasini Hammasini sozlab, chiroyli qilib motorni berilaveradi. o'zimizda bor hamma narsa. Namangan shu yerdansiz. Namangandan. Usta akalarda mana, lekin bu o'zi tayyorladingiz buni ham? O'zimiz tayyorlagan. Yashang, чётко chiqibdi. Bu o'zi nima bo'lgan, a? Passajirmi yo furgon bo'lganmi? Furgon bo'lgan. Furgonni kesib tayyorlangan. Dokumentlar bo'lgan. Dokumentlar bo'lgan, qayta jihoz hammasi bo'lgan. Motorli bez raqam. Yili 2006-yil. 2006-yil. Bu aka qanaqa motorda chiqqan bular? Bu o'zini motorida emas hozir. Kia Bongo motorini propan motor bosib qo'yganmiz. 2.4. O'zingiz sozlagansiz shuni. O'zimiz sozlaganmiz. Menimcha tushuntira oldik o'rtoqlar. Mana misol uchun sizni qanaqa misol uchun Kia'ngiz bor, a? Starex motor qo'yishim kerak. Nima qilsam bo'ladi? Shu akaga chiqing. Чётко qilib berishadi. Yashang. 2000 nechi? 2006-yil Ford Transit. Mana ballonlar yangi qachon tayyor bo'ldi aka bu? Yaqinda tayyor bo'ldi. Yaqinda bo'ldi. Haligi yuk toshib ishlab yurgan mashina emas. Endi ishlar kim? Endi ishlaydi xudo xolasa. Ballonlar yangi yaqin tayyor bo'libdi. Полный qo'ldan chiqqan mashina. Asizit bo'lgan mana. Kesib tayyorlangan aka. Salonlari mana ideal turibdi. Rullar gidravlika bo'ladi aka. Ha, gidravlika rollari. Mabodo konditsioner yo'qmi? Necha metrga tayyorladingiz aka? 362 2. 360 uzunligi, 2 metr eni bo'ladi. Xudo xohlasa mabodo самосвал olmasa ko'tarmaydi, ag'darmaydi. Ko'tarmaydi. Uch tarafga ochiladi. Bort konteynergidan tayyorlangan, ha? Yaxshi. Gazi nechta aka? Gaz ikkita 100 talik. Razvedka yo'qmi? Gazi ikkita 100 talik, 200 ta, razvedkasi yo'q deb ma'lumot beryaptilar o'rtoqlar. Mana tayyor xudo xolasa. Ko'ringlar. Uchu nech? Ha, aka. Ha, bir minut. Ko'rib turibsizlar. Aka, kapotini ochib bering. Ishi yo'q motorlarda aka. Tayyor. Motorlar ishi yo'q, yo'q yemaydi. Bu nima Kia Bongo motor dedingiz a? 2 tur. Polda. Bemalol qiynalmay tortaveradi yukini. O'zi aka nechta tonnaga maslahat berasiz? O'zi ustasiz mana tayyorlasiz uni. 3,5 tonna. 3,5 tonnaga bo'ldi. Pulda ayting endi aka, sotilib ketsin xudo xolasa. 11,5 ming. 11,5 ming. Beramiz hozir. Barakasiga o'tib beriladi. Xudo xolasa olib maza qilib minaverasizlar. Aka 7 ming qilsa-chi, 7-8 pul bo'lsa. Kelishamiz uni. Telefon raqam 93lik. 93lik 175 10 00. 93lik 175 10 00. 00. Ismingiz? Abdulatif. Abdulatif aka murojaat. Aka bozoringlar bersin. Salomat bo'ling. Rahmat. Ismingiz nima aka? Abdurahmon. Abdurahmon aka, Andijon viloyati Izboskan tumanidan bizni obunachilarimiz mana Namanganga kelibdilar. Xudo xolasa bozor qanaqa aka? Bozor zo'r ekan aka. Bozor yaxshi. Ammo o'rtoqlar savdo endi hammada ham bo'lyapti shekilli. Savdo pastroq. Yaxshi, kelib Endi so'rab turibdi. So'rab turibdimi aka? Bir ikkitasi keldi akalar. Qiziqishyapti. Xo'p, shuni shu yoqdan kelishibdi, bir обзор qilib ketaylik endi akamiz mashinalar qiziqqanlar bo'lsa olib qo'yinglar mana. Hop, 3307 92-yil ekan o'rtoqlar, mana tayyor. Eng qizig'i bu plyus taraflari kuzovi balandroq ekan. Sloska ham zo'r aka, ancha ketaveradi. Удобный. Yashang. Xo'p, oldi ballonlarini yaxshi ekan состояние si. Ballonlar yaxshi состояние si. Gaz metan. Motorda ayting aka. Motori zo'r. Zo'rmi? Расход i yo'q. Расход i yo'q. Ochsa bo'ladimi aka? Albatta. Ochib beringda. Xudo xolasa kelishtirib berishadi. Inshaalloh. Mana, ko'ringlar. Mana. Tayyor ekan. Ishi yo'q, zo'r motor deyapsiz Zo'r aka. motorlarda Zo'r. Bekitib. Расход i yo'q. Расход yo'q. Ramasi aka? Ramasi. Ramalar butun aka. Латка yo'qmi aka? Yo'q, Сварка, yo'q, svarka. Сварка lar. Salonlar o'zini родной holati. Salon родной holatda. Salonlar. Bular gidravlik bo'ladi aka, bular. Mexanika. Gidravlik emas, mexanika. Mexanika. Qiynalmaydimi axir? Yo'q, yengil. Yengil, Hammasi a? регулировка qilingan. Yangi kuskada va o'rtoqlar. Xo'p, заводской kuzov bu aka. Ha? Necha metr bo'ladi shu заводской? Uchu nechi yil boy? 380. 3 380 bo'ladi. Endi o'rtoqlar konteynerdan tayyorlashgani, endi заводской boshqacha bo'ladi. Endi bu заводской самосвал da, to'g'rimi? Самосвал. Aka bir 7 tonnadan olaveradi, a? 7 tonna. 3 tonnadan 7 tonnagaday silos oldik aka. Aha. Xalqqa ma'qul keladigan mashina. Yashang. Gazi nechtadan nechta? Gazi 5 talik aka. 50 talikdan 5 ta. Torpedadan 50 talikdan 5 ta ekan. Xudo xohlasa. Ishga tayyormi? Tayyor aka ishga. Endi o'rtoqlar, bular dehqonlardan, bozorga tayyorlamagan, kraska qilmagan, boshqa qilmagan, shunday olib chiqqanlar. Dehqonchilik. Aha. Tayyor. Olib minaverasizlar, ramasi butun ekan, eng qizig'i. Maza qilib yukni ortib minaverasizlar. Kelishtirib berishadi. Nechi pul aka bir? 5,5 deyapmiz, kelishtirib beramiz aka. 5,5 kam bor. O'rtoqlar, endi 5,5 degan bunga sotilmaydi. So'rang. O'zizni narxingiz bor, boshqa bor, so'raysiz, sotiladi. Dokumentlari joyida. Aha. Bering nomeringizni. Nomer 33lik 33 417 417 0292. 0292. Ismingiz nima aka? Abdurahmon. Abdurahmon aka deydilar. Dokument joyida. Hamma yo'g'i joyida. Gen chiqsa-chi aka? Keyin chiqarib beramiz. Xudo xohlasa aka, ballonlar sezonga yaraveradi. Bemalol aka. Bu ballonlar holati a'lo. Yaxshi. Bozoringizni bersin aka. Olinglar, maza qilib minasizlar. O'rtoqlar, ishoninglar, shularni ham narxi ancha tushib ketibdi. 88-yil 3300 kelishamiz deyaptilar o'rtoqlar. Endi Mersda, endi kesib tayyorlangani, lekin Mercedes va Mercedes. Motori 600 616, motor расход yo'q, ha, xudo xohlasa. Salonlari ham yaxshi ekan. Так. Ha, salonlari mana yaxshi holatda. Olib minaverasiz. Rullari mexanika ekan. Necha deylar? 88-yil. 3 metr oshiq xullas. 310 mi, 320 mi, xullas 3 metr oshiq. Ko'rib turibsizlar, konteyner poldan o'zi ish qilib ketdi shekilli. Ala gazoblok toshibsizlar shekilli o'zi. Ha. Metanlari 80 tada 2 ta. 35 gacha. GBAga ruxsati bor hamma yo'q ha? Ramada ishi yo'qmi? Yo'q, rami behijolat. Motorlari oladi minaveradi. Xudo xohlasa yaxshi shopir keladi. Aha. Ha. Shopir puli bilan kelsa yaxshi bo'ladi. 3300 kelishtirib beraman, telefon qilsin, sotamiz deb aytyaptilar. Resurslari ham qo'shilgan shekilli yo Ha, resurlardan ham 4 ton yuk yuklayveradi dedi. Bo'ldi. Bo'pti, ishga tayyor bo'lsa telefon raqami aytasiz. 50lik. 50lik 553 553 70 10 70 10 24 7 telefon ishlar qilyapsiz. Ha, 24 soat telefon qilaverasizlar, ishlayveradi. Aka, bozoringlar bersin, dokumentlar joyida. Dokumentda muammo yo'q. Gen, barter, marter hamma yo'q, bittaveradi. O'sha 1 yil muqo 1 yil qolganmiz, gendamiz. Olinglar mana maza qilib. Namanganda turibdi o'rtoqlar.